Yana bitta maslahat. Yosh jo'jalarda shu 10 oylik, 12 oylikgacha to'shga suv yig'iladi, mana bu ham to'shda suv boridan oz yo'q bo'lib ketdi. Bu nimaga yig'iladi, nima qilish kerak deb ko'pchilik so'raydi-da. Buni birinchi o'rni umuman tegmash kerak. Bu o'sayotgan narsa. Terisi bo'sh bo'ladi. Hali bu yerga sal muskul o'sib, ya'ni go'sht o'sib to'lmaydi-da, ozg'irroq bo'ladi o'sayotgan narsa. Shuni hisobiga organizmda ayrim suyuqliklar yig'ilib qoladi-da. Ishib ketishi ham mumkin bu katta bo'lib, xunuk ko'rinib. Ko'pchilik shu shpris tiqib tortadi, yod qo'y deydi, linkamisin ukol qil deydi, boshqa qil deydi. U yerga umuman tegib bo'lmaydi suvga. Misol shamollab qolgan bo'lsa ham shu suv bor joyga emas, boshqa joyga ukol qilib turish kerak vaqtinchalikka. U joyga tegiladigan bo'lsa, igna tegadigan bo'lsa, tig' tegadigan bo'lsa, hechna suv to'planib oqib beradi. Nimaga bitmaydi? Chunki bu yerga suyuqlik yig'ilaveradi-da. Keyin bu yerdagi teri, to'shdagi teri tortish turadi. Harakat qilganda tortishadi. U yerga teri o'sib ulgurmaydi. Tortishib yangilanaveradi shu yerdagi yarasi. Shuning uchun suv yig'ilsa tegmash kerak. Boqishda davom etish kerak. Yaxshi boqsa o'zi bu joylarga go'sht to'lib, taranglashib, mana bo'shashgan terini o'rnini go'sht qoplab ketadi. Shuni ham ko'pchilik savolda ko'p yozadi-da. Nima qilay, u qilay, bu qilay deb hech narsa qilmash kerak. O'sib o'zi yoshiga to'lib, tulay bo'lguncha yo'q bo'lib ketadi u.